Kallang ko'p gapirmanglar. Ha, ya, qanisiz? Kallardan gapirmanglar. Man Toshkent Xoltonga keldim. Oldimda deysizmi? Bitta tepakal odam turibdi. Yorgunum, yorgunum. Kalaka. O kalaka qilma mani. Men senga yosh bolamman, kalaka qilasan. Nimaga kalaka qilyapsan mani? Yorgunum, yorgunum. 10 xil kal, bekinmagan kal. Yorgunum, yorgunum. Aka. Kechirasiz. Alisher Uzoqov deb o'ylayapman sizni. Man Zidanman. Zayniddin Zidanman. Onang nimagirlar. Osh atrofi soch. Hozir. Assalomu alaykum. Keling. Beuzr, sizda yo'q ekan. Nima yo'q ekan? Soch olaman pulga. Kal ekansiz-ku. Ay, qara, manda ham o'sadi. O'sadi, lekin soch o'smaydi. Yorgunum, yorgunum. Men ayollarni yomon ko'raman. Nimaga? Chunki ularni sochi bo'ladi. Menda esa yo'q. Men ham shampunda boshimni yuvgim keladi. Siz xavotir olmang, sizga soch ekib beramiz. Bir haftada o'sib chiqadi va umrbod turishiga kafolat beramiz. Shunaqangi uzun sochim bo'lsin, oshig'imdan ko'p sochim bo'lsin, xo'p? Sochimdan ko'p oshig'im, sen bo'lmasang boshqasi, sen bo'lmasang boshqasi. Alo, aya. Man Toshkent Sataga keldim. Oldimda deysizmi? Bitta patak kalla bor ekan.